hech ham tushunmayman-da. Qayerga borsa yegan ovqati deysizmi, ichgan suvi deysizmi? Tavba qildim. Instagramga qo'yib yuboradi. Shunaqangi kommentariyalar yozib keladi. Ey, nimalar? Hozir qizim, to'xtab tur. Eshitmayman. Jim o'tirib tur, kattalar gaplashayotgan, yosh bolalar jim o'tirib turadi. Keyinroq gaplashamiz. Keyinroq? Qachon keyinroq? 15 yildan keyinmi? Bolada hozir bor. Bolada muqaddas hozir bor va u hozir bilan yashaydi. Aslida eng to'g'ri falsafa ham hozir emasmi? Ha, bolaga gapni bo'lmaslikni uqtirish kerak albatta, ammo bu ohangda emas. Nimani kutyapsiz? Keyinroq gaplashishga sizga imkon bo'lish haqida kimdir kafolat berdimi? Hali vaqt bor deymiz-ku, lekin hali vaqt bor deya qancha imkoniyatlarni shunchaki o'tkazib borayotganimizni afsuski bilmaymiz. Bolaning bolaligi ham o'tib ketgan bo'ladi. Bir ko'zingizni yumib ochasiz va yoningizda bu yetgan qiz turibdi. Qanday qiz? Gapira olmaydigan, jim qiz. Bu holatda nima deyishimiz kerak? Qanday ohangda gapirishimiz kerak? Bilishni istaysizmi? Unda eshitaman so'zini izohlarda qoldiring va men sizga yechimini beraman.